Assalomu alaykum. Bugun 65-chi darsimizda biz sizlar bilan quyonchalar deb nomlangan gulimizning to'qilishini ko'rib chiqamiz. Mana spitsamizga 29 ta petla terib oldik. Bu gulimiz uchun har xil iplar kerak bo'ladi. Mana sizlarga yaxshi ko'rinish uchun 3 xil ipdan foydalandim. Mana birinchi qatorimizni pushti rangli ip bilan to'qib olamiz. Mana birinchi qatorimizda 3 ta 10 petla to'qiladi. Bitta petlamizni to'qimasdan ko'chiramiz. Ishchi ipimiz petla ortida bo'ladi. 3 ta 10 petla. Bitta petlamizni to'qimasdan ko'chirib olamiz. Ishchi ipimiz petla ortida bo'ladi. 3 ta 10 bitta ko'chiriladi. 3 ta 10 petla, bitta petlamizni ko'chirib olamiz. 3 ta 10 bitta ko'chiriladi. 3 ta 10 petla, bitta ko'chirib olamiz va qator oxirida 3 ta 10 va milk petla. Mana endi ikkinchi qatorimizda 3 ta 10 petlalar bilan to'qib olamiz. Mana bu ko'chirilgan petlamizni yana to'qimasdan ko'chiramiz. Endi ishchi ipimiz petla oldida bo'ladi. Yana 3 ta 10 petla to'qiladi. To'qilmasdan ko'chirilgan petlamizni yana ko'chirib olamiz. Ishchi ipimiz petla oldida bo'ladi. 3 ta 10 mana bu petlamizni yana to'qimasdan ko'chirib olamiz. 3 ta 10 petla, bitta ko'chiriladi. Qatorimizning oxirigacha xuddi shunday qilib to'qib olamiz. Mana qator oxirida 3 ta 10 va milk petlalar bilan mana bu ikkinchi qatorimizni ham to'qib oldik. Endi 3-chi qatorimizda yana 3 ta 10 petla to'qiladi. Mana bu to'qilmasdan ko'chirilgan petlamiz yana to'qilmasdan ko'chiriladi. Ishchi ipimiz petla ortida bo'ladi. 3 ta 10 petla, mana bu petlamiz yana ko'chiriladi. 3 ta 10 bitta ko'chiramiz. Mana qator oxirida 3 ta 10 va milk petla. Mana endi 4-chi qatorimizni to'qib olamiz. 3 ta 10 petla to'qib olamiz. Mana bu ko'chirilgan petlamizni esa ters qilib to'qib olamiz. Yana 3 ta 10 petla, ko'chirilgan petlamizni ters qilib to'qib olamiz. 3 ta 10 to'qilmasdan ko'chirilgan petlamizni ters qilib to'qib olamiz. 3 ta 10 petla, bitta ters. 3 ta 10 bitta ters. Qator oxirida 3 ta 10 va milk petlalar bilan mana bu qatorimizni ham tugatib oldik. Mana rangli ipimizni har 4-chi qatordan keyin o'zgartirib turamiz. Mana endi biz qora ip bilan to'qib olamiz.
birinchi qatorimizda bitta 10 petla bilan to'qib olamiz. Mana bu petlamizni to'qimasdan ko'chirib olamiz. Ishchi ipimiz petla ortida bo'ladi. Yana 3ta 10 petla bitta petlamizni to'qimasdan ko'chirib olamiz. Ishchi ipimiz petla ortida. 3ta 10 bitta ko'chiramiz. 3ta 10 petla bitta ko'chiriladi. 3ta 10 petla bitta ko'chiramiz. Qator oxirida 3ta 10 bitta ko'chiramiz. Bitta 10 va milk petla. Mana endi ikkinchi qatorimizni to'qib olamiz. İkinci qatorimizda bitta 10 petla to'qib olamiz. Mana bu to'qilmasdan ko'chirilgan petlamizni yana to'qimasdan ko'chirib olamiz. Ishchi ipimiz petla oldida bo'ladi. 3ta 10 petla to'qiladi. Yana mana bu petlamizni to'qimasdan ko'chirib olamiz. Ishchi ipimiz petla oldida bo'ladi. 3ta 10 petla bitta ko'chiramiz. 3ta 10 bitta ko'chiriladi. 3ta 10 petla bitta ko'chirib olamiz. Mana endi 3-chi qatorimizni to'qib olamiz. 3-chi qatorimizda ham bitta 10 petla, mana bu to'qilmasdan ko'chirilgan petlamizni yana ko'chirib olamiz. Ishchi ipimiz petla ortida bo'ladi. 3ta 10 petla, mana bu petlamiz yana ko'chiriladi. 3ta 10 petla bitta ko'chiramiz. Qator oxirida bitta 10 va milk petla. Mana endi 4-chi qatorimizni to'qib olamiz. 4-chi qatorimizda bitta 10 petla to'qib olamiz. Mana bu to'qilmasdan ko'chirilgan petlamizni esa ters qilib to'qib olamiz. 3ta 10 petla to'qilmasdan ko'chirilgan petlamizni ters qilib to'qib olamiz. 3ta 10 bitta ters. 3ta 10 petla bitta ters petla. Mana qolgan qatorlari ham xuddi shu tarzda davom ettiriladi. Mana bu gulimizning ko'rinishi mana shunday ko'rinishga ega.